Pedagog, san'at arbobi. U milliy tasviriy san'atining va yosh rassomlarning tarbiyasiga katta hissa qo'shgan ijodkorlardan biri. Tog'li, qishloqli joylarda omoch bilan yer haydar ekan, traktor bo'lmaydi, boshqasi bo'lmas ekan. Man aytdim, shu joyni ko'r edim, katta katta ho'kizlar bilan tog'i qiyin qiyshiq joylarda ho'kizlar bilan yer haydayotgani. Oldingi holati saqlanib qolmadimi? Bu odamlarni o'zini yo'q. Mana yaqinda ham mana bitta Ilhom Jabborov do'stimiz ham borib kelgandan keyin aytdiki, mutlaqo san ishlayotgan kartinadan bu yerda hech qanaqa narsa qolmabdiku. Ipodrom bir birini aldagan, boshqa qilgan, boshqa. Man ko'rgan G'ilon degan narsada vertolyotda borardida, har xil narsani, guruch, un, har xil kiyimlar, tuflilar olib borardi, barter qilishardi. Kartoshka bilan bunga.